sovg'alari topshirildi. Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabida ham o'zbek mumtoz adabiyotining yorqin yulduzi Mir Ali Shernavoiy tavalludining 580 yilligiga bag'ishlab ta'lim maskanining 9 sinf o'quvchilari o'rtasida intellektual ring bo'lib o'tdi. 4 raunddan iborat qizg'in bahslar hech kimni befarq qoldirgani yo'q. 1 raund adib hayoti va ijodini aks ettiruvchi qiziqarli tezkor savollarga boy bo'ldi. Bu bosqichda har bir ishtirokchi Navoiy ijodining yuksak cho'qqisi sanalgan Hamsa asarga oid 7 savolga javob berdi. Biz yaxshi bilamizki, umumiy gaplardan qochish, balkim yoshlarimizni intellektual salohiyatini, ularni bilimlarini rivojlantirish maqsadida yakka tartibda ishlash, juftlikda ishlash, tengdosh-tengdoshga yoki bo'lmasa interfaol usullar orqali o'quvchilarga murakkab mavzularni oson yo'l bilan singdirish maqsadida turli xil o'yinli texnologiyalar orqali mumtoz asarlarni o'rganishga ham alohida e'tibor qaratganmiz. 2 va 3 raundlarda o'quvchilar o'zlarini jamoaviy o'yinlarda sinab ko'rdilar. Aytish joiz, jarayon o'smirlarning bilim va tafakkurini kengaytirish bilan bir qatorda ularning jamoaviy ko'nikmalarini oshirishga ham xizmat qiladi. Bu qaysidir ma'noda aqllar jangi desak ham bo'ladi. Bu yerda juda ko'p sinfdoshlarim bellashdi. Bu bellashuv juda ham yoqdi. Juda ham xursand bo'ldim. Bellashuv O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi bilan hamkorlikda tashkil etildi. Tadbir so'ngida g'oliblar aniqlanib, esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar.